Like the American dream, teenage beauty queen, living like we're young and free, with the whole world at our feet. O'ntasi green card bilan kelgan, ikkitasi qochoq bo'lib kelgan. Karimov paytidagi SMBda ishlaydigan hamma zolimlarni 120 taga yaqin o'quvchi bor. Nechchi foizi shularni o'zbeklar? Ular butkul zamonaviy texnologiyani inkor etishsa ham, baribir shu jamiyatning bir qismi. Nima beradi sizga qurolga egalik? Aynan dadam o'tirib ketdi. Ekranda. Bu ikkinchi qavat, unda ham qilsa bo'ladi. Birinchidan 10 ming dollar topdi degani bu hammasi haydovchining o'zi qolmaydi. Cause there ain't nobody gonna save my soul. Yo'lda kofe olarmiz desam. Bu yamanlarning ovqatimi yo falastinliklarning? Yaman bu. Sayfulloning izi meni boshqa shtatga, Ogayoga olib keldi. U bu yerdagi kattagina o'zbek musulmonlar jamoasi orasida 5 yil yashagan. Uni Mirrahmat ham tanigan. Amerikada 200 mingta yamanlik yashaydi. Yaman esa 8 yildirki davom etayotgan fuqarolar urushida vayron bo'lgan. San'adagi mana bunday unikal imoratlarning ba'zilari havo zarbalari ostida xarobaga aylangan. Ekran zo'r ekan lekin. Ha. Bu qanaqa model bu? S580. Mercedes S580 Executive. Aynan bu model aynan yiliga 700 dona chiqaradi bu. Bir dona, ya'ni sini olishli uchun ancha muddat navbatda turish kerak. Xuddi O'zbekistonda GM mashinalarga navbatda turasiz-ku, shunga o'xshab. Buni kutishingiz kerak, keyin shapka beriladi bu mashina olishganda. Ustiga shapka berilyapti hozir, chunki yo'q mashinalar, yangi mashinalar Amerikada chiqarilmayapti. Shapkasi bilan qanchaga tushadi? Bu mashinani o'zini narxi 148 ming dollar atrofida. Ustiga shapkasi har xil dealershipga borib 15 ming 20 ming dollar ustiga yana qo'shimcha. O'zbekistondagi diniy ta'qibdan qochib Amerikada boshpana olgan Mirrahmat muvaffaqiyatli tadbirkor. Mashinalar haqidagi suhbatimiz qanchalar maroqli bo'lmasin, gap bu joylarning ham nomini tanitgan Sayfullohga ko'chadi. Ana shu mahallada yashagan bu nokas. Uyi man qatta edi bu yer. Uyini ham bilmayman. Mahallasi shu Nariyorada yashagan shekilli. Bu ko'rinishidan qandaydir davlat imtiyozidagi uylarga o'xshayapti, shunaqami? Ha, kam ta'minlangan oilalar ko'proq yashaydi, sababi arzon. Amerikada yomonda, anaqiga shubhaga solib qo'ysa bo'ldi. Unaqa kelib uyingizni tekshirmaydi-yu. Shu samolyotni uchganingizda politsiya to'xtatganda qo'shimcha tekshirib, odamlarni chaqirib chiqqanlar. Lekin aynan mana shu Sayfulloh Soyev borasida o'sha ishni qilgandan keyin bu yerga ham yog'ildimi? Yog'ildi. Kimat talab yog'ildi. Kamida 20 tadan oshiq oilaga bezodachilik olib keldi. Birma bir olib ketib savol javob qilishdi. Mani o'zimni 4 soat savol javob qilishdi. Oilasiga nima bo'lgan? Uni xotini bor edi bu yerda. Ikki bolasi bor edi. Hali ham bor. Ular yashashyapti. Boshqa shtatga ko'chib ketishgan. Lekin eng yomoni o'sha qarindoshlariga, o'sha ayolini yaqinlariga katta zulm bo'ldi. Davlat tarafidan juda ham qattiq bosimlar bo'ldi. O'sha kimni tanigan bo'lsa, kim bilan telefonda gaplashgan bo'lsa, ko'pchiligini FBI juda ham qiynadi. Ya'ni qanaqa qiynadiki, ruhiy bosim, hujjatlariga bosim, turli xil qora ro'yxatlarga tiqib qo'yib, xotini borib uni ko'rib turishga ruxsat bor. Ruxsat bor va bilishimiz bo'yicha hali ham ko'rib turibdi. Hali ham umidini uzmagan. Bilishimiz bo'yicha hozir uni himoyachilari qo'ldan kelgancha birinchi bo'lib uni o'limdan saqlab qolish. Paradokski, davlat tarafidan ajratilgan himoyachilar bu bolani o'limdan saqlab qolishligi uchun juda ham katta ishlar qilyapti hozir. Qanaqadir u bola bilan aloqasi bo'lgan odamlarga chiqib turib, iltimos, sen chiqib etgan oilasini yaxshi ko'rardi, bolalarini yaxshi ko'rardi. Unaqa bola emas edi deb aytgan, o'limdan saqlab qolaylik deb borishdan bosh tortgan odamlarni hattoki sud orqali chaqirtirishdi. Sudiga. Majburan ko'rsatma berishga chaqirtirishdi, chunki Sayfullohning ishida
u yoki bu ko'rinishida guvoh sifatida qatnashgan deb turib, shu odamlarni majburiy chaqirishga harakatlar bo'ldi. Va ba'zi bir o'zbeklar borishdi. Borishganda sudda qatnashtirishmadi o'zbeklarni, sababi o'zbeklar bilan sudda qatnashishdan oldin sudya chiqib ba'zi bir savollarni so'ragan, ya'ni tanaffus paytida sen qatdan tanisan, shunaqa shunaqa. Nima demoqchisan hozir? Mana hamma o'tiradi. 30 ta 40 ta odam o'tiradi. Nima deysan hozir kirib desa, sizdan unga qarshi o'lim jazosini ijro qilishingizni so'rayman deb aytgan haligi bolalar. O'zbeklar. O'zbeklar. Shunda sudya aytgan, "Sen bu yerga kelishingdan maqsad o'sha o'lim jazosini olib qolish uchun kelmaganmiding?" degan. Ular aytishgan, "Yo'q. Bizni majburlab olib kelishdi bizni. Qatta bo'lsa shu narsani barallaytamiz. Bizani islom dinimizda qonga qon, jonga jon deyilgan" deb turib berishdi bolalar. Borgan bolalar. Men o'sha pozitsiyadaman. O'limga hukm qilish kerak. Qanaqa eshitilinsa ham. Bu butun umr azoblanib yashashi mumkindir, balkim tavba qilishi mumkindir. Lekin u o'ldirgan odamlarni qoni ba'bir kimdir to'lash kerak. Cuyahoga Falls'dagi o'zbeklar asosan taqvodor musulmonlar. Ularning ko'pchiligi O'zbekistondagi o'zlari aytmoqchi diniy ta'qib, ekstremizm ayblari tufayli bu yerdan boshpana olishgan. Jamoaning kattagina qismi 2005-yilgi Andijon voqealari qochqinlari. Ular mendan yuzlarini tasvirga olmasligimni so'rashgan. Xor bo'lib o'zingizni xalqingizda pasport bilan yurgandan ko'ra xur bo'lib nelegal bo'lsam Amerikada yashayman degan maqsad qilib qo'ygan edim. Alhamdulillah nelegalligini ham Alloh taol nelegal qilmadi. Dokumentlarimni ham oldim, boshqa qildim. Allohga hamd bo'lsin, xur bo'lib yashayamiz. Men bu davrada o'tirganlar borasida O'zbekistonda mavjud imiş qanchalar to'g'ri deb so'rayman. Har xil yo'llar bilan ba'zilar student bo'lib, ba'zilar mana Andijon voqealaridan, ba'zilar boshqa bir Qozog'iston orqali qochib, boshqa qilib zulmdan qochib Amerikaga kelib qolganlar juda ham ko'p. Mana shu shahrimizda juda ham yuzlab shunaqa bir toifa musulmonlar bor, qochoq odamlar bor, alhamdulillah. Agar ana shu tuzumni propagandasi haq bo'lganda hammasi bu yerda qamalib ketgan bo'lar, chunki Amerika ham terrorizmga qarshi. Hozir mana alhamdulillah prezident Mirziyoyev ancha islohotlarni olib boryapti. Bunga shak shubha yo'q. Ana shu islohotlarning orasiga men qo'shgan bo'lardimki, Karimov paytidagi SMBda ishlaydigan hamma zolimlarni televizorga chiqarib, tavba qildirib yoki bir pushaymon qildirib, mana shu tuzumga biz xizmat qilganmiz deb ochiq etishlarini xohlardim. Mana shu yerda qancha birodarlar o'tiribmiz, mana o'zingiz ko'ryapsiz, lekin hammaligi ham o'zligini bemalol ochiq ko'rsatishligiga istihola qilishadi. Nimaga? Chunki hozirgacha, haligacha O'zbekiston hukumatiga ishonch yo'q. Gap ochig'ini aytadigan bo'lsak, islohotlarni shamoli bizga hali yetib kelgani yo'q. Uni qayerdan bilamiz? Uni mana shu yerda muhojir bo'lib yurgan ko'p birodarlarimizni haligacha turli xil qidiruv saytlarida turganligi. Bizi haqimizda O'zbekistondagi gap so'zlar birinchi boshlanadigan qalbga og'ir bir botadigan gaplardan biri vatangado. Hech kim vatangado bo'lishni xohlamaydi. Kimgadir agar yo dinini tanlagin yoki yashab turgan makoningni tanlagin desa musulmon kishida boshqa yo'l yo'q, dinini tanlashdan boshqa. Hattoki bizi o'zimizni vatanimizni yaxshi ko'rsak ham. Lekin vatanni yaxshi ko'rishlik tilda bo'lmaydi. Vatanni yaxshi ko'rishlik birinchi o'rinda qalbda bo'ladi va amalda bo'ladi. Amalda bizni ko'rsatayotgan narsa mana shu yerda o'tirgan barcha muhojirlar u yoki bu ko'rinishda o'z yaqinlariga pul jo'natishadi haligacha. O'zbekistonga qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilishadi. O'zbekistondan biron bir odam kelsa va unga bir qanaqadir yordam kerak bo'lsa, albatta labbay deb chiqadi shu yerdagi odamlar. Mana bu yerda diniy erkinlik bor, mutlaq diniy erkinlik. Mutlaq erkinlik. Mutlaq diniy erkinlik. Lekin ayni damda mutlaq diniy erkinlik muhitida bu yerda g'ayri dinlar ham bor, ammo boshqa din, ko'plab boshqa dinlar, dinsizlar ham ko'p, dunyoviylar ham ko'p, LGBT hammasi bor. O'zbekistonda o'shani qanday tasavvur qilasiz deyapmanda, O'zbekistonda ham mutlaq diniy erkinlik bo'lganda mana shu g'ayri dinlarga, dinsizlarga ham joy bo'ladimi? Endi mana masalan mutlaq erkinlik deganda
u haligi nima deydi? Lakum dinikum valiyadin. Agar bittasi mana xristian bo'lsa, bizda hozir xristianni musulmon bo'lasan deb majburlamaydi-ku. U erkinlik, masalan, xohlasa xristian bo'lsin, xohlasa yahudiy bo'lsin, xohlasa musulmon bo'lsin. Bu diniy erkinlik, bu hech kimni majburlash yo'q bu. La ikroha fid-din. Dinni majburlash yo'q. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yahudiylar bo'lgan, nasroniylar bo'lgan, u musulmonlar bo'lgan, hatto munofiqlar ham bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aniq bilgan munofiqlar bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bularni hech qachon bir nima qilmaganlar, jazolamaganlar. Allohdan mag'firat so'raganlarki yaxshi bo'lib qolar deb. Aytmoqchimanki, erkinlik bu hammaga erkinlik bo'lishi kerak. Xuddi shunga o'xshab, masalan, dinini haligi o'zi xohlagancha, ya'ni sovet davrida shakllangan dinga emas, o'zi xohlagancha shu kitobda yozilgancha hurriyatga erishaman degan dindorlarga ham imkoniyat berishligi kerak. Agar siyosatga aralashmaydigan bo'lsa, erkinlik bo'lishligi kerak hammaga. Bayya. Osh tayyormi? Ha, qani, keling. Erkinlik mana hozir Abdulla aytdilar. Dinga erkinlik o'sha Karimovning ilk yillarida, masalan, Karimov hukumatining ilk yillarida bor edi. Hozirgidan ham erkinlik deyapti. Lekin ayni damda o'sha paytda guvoh bo'lganimiz shuki, diniy erkinlik berilgandan keyin xalifat qurish, masalan, vodiyda hukumat tizimini o'zgartirish, shunga urinishlar bo'lgan, bu fakt. Mana shu narsadan qo'rquvi borligi tufayli balki diniy erkinlikni bermayotgandir, balki yana o'sha tarafga qarab ketadi deb qo'rqishayotgandir. Yo, o'zi bu masala bilasizmi? Va qo'rqib ketmasligiga nima kafolat bor? Yo, avvalambor bu diniy erkinlik degan tushuncha bu faqat bir kontekstdan yulib olib turib, faqat diniy erkinlik deb qaralishiga men uncha rozi emasman. Nimaga? Umumiy kontekst, ya'ni o'sha davlat erkin bo'lishi kerak birinchi o'rinda. Davlat erkin bo'lsa, dindorning ham, dinsizning ham huquqlari himoya qilinadi birinchi o'rinda. Endi O'zbekistonni boshida mustaqillikdan keyingi, qayta qurish davridan keyingi diniy erkinlik keladigan bo'lsak, O'zbekiston o'sha paytdagi bir bozorga o'xshataman men. Ya'ni qayta qurishdan keyin, mustaqillikdan keyin O'zbekistondagi bir bozor hamma xohlagan narsasini yoyib sotdi. Iordaniyadan Hizb ut-Tahrirlar keldi, yoki Pokistondan misol uchun tablighi jamoalar keldi, yoki undan ham dahshatlari mana Chechenistonda o'sha ikkita Chechen urushi bo'lganda, hattoki O'zbekistonlik mujohidlar ham borib u yerda kurashdi. Aslida qaraydigan bo'lsangiz, O'zbekistondagi repressiya siyosati 95-yil, 96-yilda boshlangan bo'lsa, 99-yil portlashidan keyin ashaddiy kuchayib ketdi. Bu kuchayganining sababi qochishga joy topolmagan bir qism o'zbek musulmonlari Afg'onistonga qochdi, Tojikistonga qochdi, dunyoni boshqa davlatlariga ketdi, Rossiyaga ketdi, boshqa yerga ketdi. Aslida mana shu dindorlarni boshqa davlatga ko'chib ketishligi ana o'sha davlatda ularni radikal qildi. Ya'ni O'zbekistonda emas. Agar O'zbekistonda diniy erkinlik bo'lganda bu kishilar radikal bo'lib ketmas edi deb ishonaman. Radikalizatsiya haqida ko'p gaplashdik, ammo bir rahmatning dunyoqarashi keng. Formula 1 poygasidan tortib jahon tarixi va siyosatigacha undan fikr qaynab chiqaveradi. Basketbolda esa ikkimiz ham ancha zanglab qolgan ekanmiz. Ne qoyin? Shu videoni o'chirma. Bu yerlar masjidga qarashli yerlar. O'zbeklar jamoasi namoz o'qiydigan masjid bu hududdagi eng yiriklaridan biri. Qariyb 7 gektarni egallagan. Uning tennis, futbol, basketbol maydonlaridan tortib o'z maktabi-yu mayitxonasi ham bor. Birinchi masjid qurilgan, masjid oldidagi parkovka mashinalar turar joyi sotib olingan. Keyin ikkinchi qismi futbol maydoniga yaqin joy sotib olingan. Keyin uchinchi qismi bu joy sotib olingan. Bu o'zi o'rmon edi. Mana ko'rsangiz, o'rmonning bir qismi saqlanib qolingan. O'rmonni daraxtlarini chopib, mana bu yerga asfaltla qilinib, odamlarga o'sha nima deydi? Musulmonlarga ayniqsa oilaviy kelib dam oladigan bir turargoh, bir joy qilib qo'yilgan. Bu nafaqat masjid, bu masjid ichida islomiy, ya'ni islomiy maktab ham mavjud. ISAC deyiladi, Islamic Society Akron and Kent. Umumiy maydonimizda qurilish. Bu yerda kimlar o'qiydi maktabda? Bu yerda 1-sinfdan 8-sinfgacha bo'lgan nimalar o'qiydi?
talabalar o'qiydi. Oddiy maktabdan tashqarimi yoki maktab hammasi shu yerda. Hammasi shu. Davlat tizimidagi maktab ham, islomiy maktab ham, xususiy maktab ham hammasini tizimini bitta tizimga tiqib turib maktab qilingan. Ya'ni Amerikada yani o'quv darsligida hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Amerikada xususiy maktab ochishlik qonunga xilof ish emas, ya'ni mumkin. Qonun bo'yicha ochsa bo'ladi. Diniy yo'nalishda maktab bor. Diniy yo'nalish albatta. Bizaniki u darajada ultra diniy yo'nalish emas bu maktabimiz, lekin juda ham bir konservativ, o'ta konservativ bo'lgan diniy maktablar mavjud Amerikada. Mana bu yog'i maktab, ha? Mana shu uzun maktab taxminan bir sinfxonalarmi? Sinfxonalari, endi hozir quloq bo'lsa kerak. Mutohara xonamiz sinfxonalari, bolalarni mana suvchadigan joydan tortib kompyuter xonalari. Bu yerda qizlar, bolalar alohida, ha? Hozircha qizlar, bolalar bir o'qiyapti, joy kichkinaligi bo'lganiga, keyin talabalar katta bo'lib ketganiga, hozir katta maktab olmoqchimiz. Qizlar, bolalar alohida qiladigan qilib, hozir bu shaharimizga, bu jamoatimizga maktab juda ham kichkinalik qilyapti. Hozir nechta o'quvchi taxminan? Hozir taqriban 120 taga yaqin o'quvchi bor. Lekin umumiy hozir navbatda turgan o'quvchilar bilan hisoblasak 200 tadan oshuv talaba muhtoj. Ya'ni shunaqa o'qishga. Xususiy maktab. Nechchi foiz ularni o'zbeklar? O'zbeklar taqriban yarmini tashkil qiladi. Ba'zida ayollar qiynalmasligan tepaga chiqmasligi uchun joy qilib qo'yiladi. 5 mahal namozlarga kelsa ayollar alohida o'qiydi. Bu yerda maskalilar bu yerda, maskasizlar bu yerda. Shunaqa social distance qilib qo'yganmiz. Amerikani eng muhim qadriyati boshqa bironta bir davlat qabul qila olmagan, ya'ni qadriyatlaridan eng yuksagi desak ham bo'ladi, bu diniy erkinlik. Amerika o'zini davlat sifatida tashkil topishida diniy erkinlikdan juda ham unumli foydalandi. Yaqinda bir O'zbekistondan kelgan imom, rasmiy imom Amerikaga kelgan musulmonlar asosan pul ilinjida kelganini aytdi va o'zi davlat maoshiga yashashini aytdi. Haqiqatan qo'shilasizmi shu gapga? Pul uchun keladimi odamlar bu yerga yoki musulmonlar aynan yoki diniy erkinlik uchun keladimi? U odamlar o'sha pul topishga kelgandan keyin Amerikadagi erkinliklarni ko'rib, diniy erkinliklarni ko'rib, ana undan keyin dinga amal qilish boshlanmoqda bu yerda. Mana shunisi muhim. Imomlar kelishligining asosiy sababi qo'rquv mana shunda. Ular pul topayotgan o'zbeklardan qo'rqmaydi. Ular iymon topayotgan o'zbeklardan qo'rqadi. Ular ayni damda iymonni topishyapti, lekin ayni damda radikallashgan o'zbeklar ham topilyapti-da bu yerda aynan hujumlarni amalga oshirib, masalan Sayfulloh Soyipov yoki undan boshqalari ham terrorizmga aloqador ayblar bilan qamoqda. Undan tashqari yana boshqa o'zbek musulmonlar orasida ham FBR kuzatuviga tushib, tergovlarga tushib, qamoqqa tushganlar bor. Bularning kattagina ro'yxati bor. Demak, mana shu erkinlikni yomon tarafi ham bor ekanda, agar ular radikallashib ketayotgan bo'lsa va O'zbekistondagi nisbiy erkinlik balki mana shunday radikallashuvni to'xtatish uchun qilinayotgandir. Yo'q, unday deb o'ylamayman. Birinchi o'rinda ularni o'sha ma'lum bir toifa, birinchi boshida bir narsani anglab olishimiz kerakki, nisbat juda ham kam. O'zbeklarning sonini aytadigan bo'lsak, 2019-yilda Gosdepartament ma'lum qilgan ma'lumotlar bo'yicha 150 mingga yaqin o'zbek yashaydi Amerikada. 150 mingga yaqin o'zbek. Ya'ni 150 mingga yaqin o'zbekni konfinsetida terrorizm bilan aynan hujum bilan faqat bir odam ayblanmoqda. Bir odam. Terrorizm bilan ayblangan odamlarning aksari Amerika, ya'ni Amerikadagi o'zbeklarni deylik, aksari shubha ostidagi yoki u bu yoki ko'rinishda amalga oshirmoqchi bo'lgan ishlar uchun ayblanilgan. Ya'ni hujum sodir qilgan odam bitta bo'lgan. Amerikada shuni ochiq aytib qo'yishimiz kerak. Endi u odamlarni boshqalari islomiy davlat kabi jangari guruhlarga moliyaviy yordam berishda ayblanganlari ham bor. Aynan pulni yuborayotganda qo'lga olingan, shundaylari ham bor. Shundaylari 5 kishini tashkil qiladi. Undan ortiq odamni men eshitmadim. Aynan mana shu ishlar bo'yicha o'zim izlanish olib boraman doim. Amerikadagi aynan o'zimizni o'zbeklarni radikallashuv masalasida menga ma'lum bo'lgan 12 ta ish bor.
Endi boyiga yana nimaga qaytadigan bo'lsak, bu imomlar kelib turib, bular radikallashib ketyapti deyishlik xato. Aslida bularni radikallashib ketayotganligiga o'sha imomlarni o'zi katta sababchi. Nimaga? O'zbekistonda dini erkinligi yo'q. Dini erkinligi yo'q bo'lgandan keyin kim ularga o'rgatadi? Mana bu yaxshi, mana bu yomon deb. O'zbekistonda ertalabdan kechgacha juma bo'ladimi? Live videolari bo'ladimi? Imomlarni so'nggi paytlarda ko'p chiqish qilayotgan gaplari birinchi o'rinda siyosiy ma'ruzalar-ku. Lekin bu yerda mana diniy erkinlik bor. Ularga o'rgatilmaganmi shu narsa? Nima to'g'ri, nima noto'g'ri ekanligi, qotillik noto'g'ri ekanligi. Aynan, masala shundaki, diniy erkinlik bor jamiyat bilan diniy erkinlik yo'q jamiyatda o'zi mana misol uchun mutaxassislarni aytishi bo'yicha diniy erkinlik yo'q jamiyatda terrorga yoki o'sha radikallashuvi koeffitsienti yuqori bo'ladi. Bir necha bor diniy erkinlik bor jamiyatga qaraganda. Faraz qiling, mana o'sha 12 ta odam dedik. 12 ta odamni qaraydigan bo'lsak, o'sha 11 tasi green karta bilan kelgan. Yo'q, 10 tasi green karta bilan kelgan, 2 tasi qochoq bo'lib kelgan Amerikaga. Lekin bularni qaraydigan bo'lsak, bularning birontasi oldin bir qanaqadir diniy bilimi bo'lmagan. O'sha O'zbekistondagi diniy bir qanaqadir bir vakuum holatidagi kelgan odamlar, men bularni hammasini o'sha diktatura bolalari deb aytaman. Radikal bo'lib ketayotgan bolalar nimaga? Chunki bular agar diniy erkinlik bo'lsa, diniy erkinlik nima beradi? Diniy erkinlik bizaga haqiqiy ma'nodagi ilm olish erkinligini beradi. Ilm olish erkinligini bergandan keyin odam qaysi biri yaxshi narsa, qaysi biri yomon narsa albatta buni ajrata biladi. Lekin Sayfulloh Soyipov kelib, mana shu masjidda ham namoz o'qigan, to'g'rimi? Sayfulloh Soyipov bizni shaharda afsuski 5 yilga yaqin yashagan. 5 yilga yaqin shu yerda yashagan. Demak, unda imkoniyat bo'lgan. Diniy erkinlik nima to'g'ri, nima noto'g'ri ekanligini o'rganish, bu yerdagi din peshvolaridan, bu yerdagi musulmonlardan o'rganish unda imkoni bo'lgan. Lekin baribir radikallashgan. Endi bilasizmi, Amerikada biron bir masjid yoki biron bir imom yoki biron bir diniy jamoa biron bir odamga mana shu odam biza bilan bo'lsa aniq radikal bo'lib ketmaydi yoki aniq mana bu narsalarni qilmaydi deb javob bera olmaydi. Mana ko'ryapsiz, kuni kecha bir ahmoq bir 18 yoshli bola kirib maktabdagi o'quvchilarni otdi. Bunga nima sabab? Bunga masjid yoki cherkov yoki sinagoga sabab emas-ku. Bu insonni o'ziga bog'liq. Sayfulloh Soyipov bilan bo'lgan ishda ham bu masjidda aybi emas yoki bizani jamoatda aybi emas. Buni noto'g'ri tushunmaslik kerak. Bu har bitta odamni o'zini diniy qarashi yoki hayotida sodir bo'lgan ba'zi bir o'zgarishlarga bog'liq. Bu insonni o'zini qay darajada dinni tushunishiga ham bog'liq. U bolani masjid ishlariga qatnashganligi ham ma'lum emas. Misol uchun masjidimizda jumadan keyin xutba nimalar darslar bo'ladi, xutba bo'ladi jumada misol uchun. Bir sog'lom agar ilm olaman degan odam o'shalarga qatnashadi. U bola nima bo'lgan? U bola trak haydagan, ertalabdan kechgacha yo'lda bo'lgan. Haydda ko'rsak ko'rardik, bo'lmasam ko'rmas edik misol uchun. Rahmat tilga olgan qurolli hujum Amerika matbuotida eng qizg'in mavzu bo'lib turibdi. Bu hodisa may oxirida Texasda ro'y berdi. Unda 18 yashar yigit maktabga miltiq bilan kirib 19 o'quvchi va 2 o'qituvchini otib o'ldirdi. O'quvchilarning yoshi 8 va 10 yoshlar orasida edi. Maktab o'quvchilarining bu kabi ayovsiz qirib tashlanishi qurolni qariyib ilohiylashtiradigan Amerika uchun tabir joiz bo'lsa odatiy dahshatga aylangan. Har safar shunday hujum ortidan Amerikada yana qurolga egalik xususidagi bahslar qiziydi. Qudratli NRA, Milliy Qurol Uyushmasi va qurolga egalik konstitutsion huquqimiz deydiganlar bir taraf, qurolga egalikni cheklang deydiganlar ikkinchi taraf. Qo'shma Shtatlar bo'ylab 400 million ta qurol borligi aytiladi va anchasi ro'yxatsiz. Qanday qurolga va kim egalik qilishi bo'yicha qonunlar esa shtatdan shtatga qarab farq qiladi. Maktab o'quvchilarini qurolli hujumchidan himoya qilish yo'lida men turgan Ohio shtati qanday chora ko'rdi deng? Gubernator maktab o'qituvchilari va xodimlariga sinfga qurol bilan kirishlariga ruxsat beruvchi qonunni imzoladi. Demak, bu yerdagi maktablarda endi nafaqat ehtimoliy hujumchi, balki har bir xodimda ham qurol bo'ladi. Aytmoqchi, AQShda bolalar yo'ldagi avariyalardan ko'ra quroldan ko'p nobud bo'ladi.
Bu shtatda 21 yoshga to'lgach hech qanday ruxsatnomasiz yoningizda qurol ko'tarib yurishga ham haqlisiz. Yangi qonunga ko'ra uni sotib olishda sizni hech kim tekshirmaydi. Trening ham kerak emas. Qurol mavzusi matbuotda qizib yotgan ekan, Agayodagi vaziyatni bilish uchun ba'zi o'zbeklar bilan qurol do'koniga bordik. Bular demak hammasi o'q. Ha. Demak, hozir buni olish uchun siz qandaydir litsenziya ko'rsatdingizmi? Yo'q. Qurol erkinligini tatib ko'rish uchun Agayoga chuqurroq kirib, diniy erkinliklarning yana bir ko'rinishi bo'lgan Amish zaminiga keldim. Bu Amishlarning ekinzorlari. Amish nasroniylarning o'ta dindor bir oqimi. Asli nemis bo'lgan bu xalq zamonaviy har narsani inkor qiladi. Ular mashina haydashi mumkin, lekin unga egalik taqiqlangan. Ko'plari an'anaga sodiq holda ot aravalarda harakat qiladi. Bugun ular yetishtirgan mahsulotlarning kim oshdi savdosi bo'layapti. Ana bu yoqda ularning ot aravalari ham turibdi ko'chada. Erkaklari shlyapada, uzun soqolli, bir xil kamtarona oddiy kiyimda. Ayollari ham 18-19 asrlardagi ust boshda. Ular butkul zamonaviy texnologiyani, zamonaviy taraqqiyotni inkor etishsa ham, baribir shu jamiyatning bir qismi. Va birgalikda mana shu yerdagi mahalliy aholi bilan birgalikda savdo sotiq qilib baribir o'zaro aloqa qilishadi. Lekin to'y marosimlari, cherkovlarga borishlari faqat o'zlarining orasida. Boshqalarga aralashishmaydi. Hatto urush holati bo'ladigan bo'lsa, ular harbiy amaliyotlarga ham aralashishmaydi, ya'ni patsifist. Ularning diniy aqidasi shunday. Ularda kontratsiptiv vositalardan ham foydalanish mumkin emas. Shuning uchun oilalari katta-katta bo'ladi ekan. Mana bir nechta har bir oilada 10 gacha farzand bo'lishi mumkin. Ammo Amishlarda qurol ishlatishga ruxsat bor. Biz mahalliy Amish yigit Eli'ning ustaxonasi ortidagi dalasida merganlik qilishga keldik. Lekin ko'z o'ngimdagi qurollarni an'anaviy deb atab bo'lmasligi ayon. Ko'plari zamonaviy avtomatlar edi. Qarshimizda haqiqiy harbiy arsenal yoyildi va o'qlana boshlandi. Hamrohlarimning iltimosi tufayli ularning yuzini ko'rsatmayman. Wow, it's like a shotgun. Yeah. Uning o'qi 2 milgacha yetishi mumkin ekan. 3 kilometrga. Yeah. Buzdan on qildim, o'zi otishga tayyor. Fire, mana mana fire, mana safety otmaydi. Mana fire o'zi otadi. Mezbonimdan qurolga egalik uning uchun va umuman amerikaliklar uchun nimani anglatishini so'rayman. What does it mean for a person to own a gun in America? It's like ownership of about anything. It's like owning a shovel. Bu har narsaga egalik qilishga o'xshagan narsa. Masalan, belkurakka egalik yoki bolg'a. U bir asbob. Har qanday asbob kabi uni yaxshi yo yomon maqsadda ishlatish mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarining asoschi otalari qurolga egalikni bizga huquq deya qoldirishganiga bir sabab shuki, ba'zi hollarda o'zingizni yovuzlikdan himoya qilish zarurati tug'ilishi mumkin. Bu xoh zolim hukumat bo'lsin, xoh qotil yo o'g'ri, xoh yovvoyi hayvon, farqi yo'q. O'z hayotingizda shunday xavf yo zarurat tug'ilgan hol hech bo'lganmi? Yo'q, menda unday zarurat bo'lmagan. Bunday xavf Amerikada boshqa joylardan ko'ra ko'pmi? Yo'q, boshqa joylardagidan ko'p deb o'ylamayman. Boshqa mamlakatlardagidan ko'p xavf bo'lmasa, unda amerikaliklarga nega buncha qurol kerak ekan? What's that? The swastika. That's the swastika. Eli kutilmaganda menga natsist olmonlarning burgut belgisi bosilgan miltig'ini ko'rsatadi. Bu svastika deb kuladi. Siz uchun uning mafkuraviy ahamiyati bormi deb so'raganimda, yo'q, bu shunchaki qurol deydi u. Yep.
Birozdan so'ng Amish mezbonlarim bilan yana gaplashganimda ular respublikachilar, sobiq prezident Donald Trampning tarafdorlari ekani ayon bo'ldi. Odatda bu qatlam qurollarga har qanday cheklov bo'lishiga qarshi va white supremacist, ya'ni oq tanlilar ustunligiga xayrixohligi bilan tanilgan. Kayfi nimada so'ramoqchisiz? Har xil miltiqlaringiz bor ekan, har xil miltiqlar bilan otyapsiz. Kayfmi? Enjoy the life. Boshqa nima bo'ladi? Endi mazada, aka. Targetni urasiz, mazada, endi feeling boshqacha. Hissiyot boshqacha bo'ladi. Nishonga ursangiz, hissiyot boshqacha. Boshqacha, ha. Nima beradi sizga qurolga egalik bo'lish? Endi dadam o'tilib ketdi 2007-da Amerikada. Dadam o'tib olishdi. Trik odoks ko'rib, asindan keyin majbur edim. Biz otilamiz yoki ular qilyapti, boshqa hech kim yo'q. Masalan, uyda qurol saqlashga yoki yosh bolalar oldida saqlashga qanday u sharoit? Bolalarim biladi, ulardan ham o'rgataman, yosh bo'lsa ayolim ham biladi, yosh bo'lsa ularga ham o'rgataman. Ya'ni hamma bilib qo'ysa zarar yo'q. Lekin qo'rqmaysizmi kechqurun masalan o'ynab olib qo'liga otib qo'yishi mumkin? Shunday hollar bor-ku Amerikada. Bor, endi uni bolalarni qancha yaxshi o'zingiz train qilsangiz, ular o'zi avtomatik o'rganib oladi temasini. Endi alohida o'qiladi, alohida ko'p qo'yamiz. Pistoletdan alohida, aslida ham ama bolalarimni yosh bo'lsa ham ularni ham o'rgataman. Ehtiyotsiz bilib olsa zarar yo'q, ta'kidlayman. Men Amerika ko'chib kelishdan oldin hazm qila olmasdim qurol masalasini. Kelgandan keyin yashashda, hayot tarzida bilmagan holda o'zingiz ham shu anaqaga kirib borasiz. Ya'ni qurolni madaniyatiga kirib borasiz. Va qurolga ehtiyoj sezasizmi siz o'zingizda, hayotingizda? Sezamanu, lekin o'zimda olib yurish yoki himoya sifatidan ko'ra uni mas'uliyatni sezgan uchun o'zimga olmayman. Bundan nima mas'uliyat? Men shu narsani tushunishga harakat qilyapman-da, qanchasi ehtiyoj, aynan o'sha xavfsizlikka qarshi ehtiyoj yoki qanchasi o'sha ixlos mavzui qiziqish o'sha xavfsizlik uchun olgan insonlar menimcha ular hech qachon sizga ko'rsatmaydi ham yoki boram deb aytmaydi o'zini xavfsizlik uchun o'zini himoyasi olgan. Lekin agar bizi tarafdan kelgan qurollar masalan kelgan insonlar bo'lsa ular ko'proq maqtanish deb o'ylayman. Maqtanish deb o'ylayman. Xuddi masalan bir yangi mashina olgan xuddi shu. Tez-tez bo'lib turadigan mashinalardan biri yaqin bo'ldi Texasda. Unda shu maktabga kirib 18 yoshli bola yosh bolalarni o'ldirdi. Ana shunaqa holatlar bo'lganda sizga sizdagi qurolga bo'lgan qiziqish susaymaydimi masalan yoki fikringiz o'zgarmaydimi o'sha paytda? Albatta ta'sir qiladi, ta'sirli. Lekin u bizani qo'limizda emas, mani qo'limda emas yoki qo'shnimni qo'limda emas yoki qurol egalik qiladiganlarning qo'lida emas. Amerikaning qonuni, madaniyati deydimi? Birdan havoning avzoyi o'zgardi. Ortga qaytdik. Bu mashg'ulot men uchun emasligiga yana bir bor amin bo'ldim. Qanday maqsadda bo'lmasin, hujummi yo himoya, har bir o'q kimningdir jonini olish uchun yasalgan degan sovuq fikr baribir meni tark etmaydi. Lekin bu ham g'ayrioddiy bir tarzda erkinlikning bir ko'rinishimikan? Hozirgina shooting range'dan keldim. Lekin mana kelib televizorni yoqsam mehmonxonamda yangiliklarda yana bir kishi, qurolli kishi bu safar Oklahoma shtatining Tulsa shahridagi kasalxonaga kirib, odamlarga qarata o't ochgani aytilyapti yangiliklarda. U hozircha 4 kishini o'ldirgani ma'lum, qolganlar qochgan va politsiya hozir mana bayonot berishi kutilyapti. O'tgan hafta Texasda maktabda yosh bolalarni 9-10 yoshdagi bolalarni 18 yashar kishi otib o'ldirgandi. O'shandan beri mana yangilikda aytilyapti, mamlakat bo'ylab 20 ta mana shunday hodisa yuz bergan. Ya'ni qurolli kishi bir yerga kirib, o't ochib begunoh odamlarni o'ldirilishi. Xuddi oddiy holdek tuyuladi bu narsa. Faqat chiqayotganingizda endi ehtiyot bo'lib ushlab chiqish kerak bo'ladi mana joylarni. Cuyahoga Fallsdagi o'zbek jamoati a'zolarining asosiy daromadi trackingdan keladi. Ular yuzlab yuk tashuvchi traklarga ega kompaniyalarni ochgan.
AQShdagi bepoyon mamlakat bo'ylab yuk tashishdan katta foyda ko'rish mumkin. O'zbeklarning o'zida 300 ta shunday kompaniya bor deydi ular. Pandemiya ortidan bozorlar ochilar ekan, truck haydovchilariga talab ham oshdi va iqtisod bu kasb egalariga naqadar qaram ekani bilindi. Bugungiga demak, uxlash mana shu yerda bo'ladi. Ha, shu yerda uxlanadi. Vaqt ko'rsam maylimi? Bemalol, bemalol nima qilsangiz, mana kengina joy. Bu ikkinchi qavat, unda ham uxlasa bo'ladi. Birinchi qavatini keyin buni stol ustul qilsa ham bo'ladi. Ha, joy. Bugun Mirrahmat yuritadigan Unitrans kompaniyasi haydovchilaridan biriga hamrohlik qilaman. Bular endi bu yerda kamchilik turibdi. Asosan ular yo'ldami hozir? Hozir bu ko'rib turgan traklarni bor yo'g'i 10% hozir bo'lib turibdi. Aksariyati yo'lda hozir. Endi oddiy mashinani boshqarishdan nimasi farq qiladi trakni boshqarish? Mas'uliyatni his qilgan holda boshqarish kerak. Ko'pchilik topish manbai degan tushunchada bo'lishadi. Lekin nafaqat pul topish, balki o'sha pulni xavfsiz yo'l bilan topishi tushunishmaydi. Endi texnik taraf. Texnik tarafdan ya'ni bu mashinalarni hajmi kattaligi, og'irligi sababli to'xtash juda ham osonlik bilan bo'lmaydi. Tormoz bosgandan keyin o'tib ketadi ancha qilmagacha. Shuning uchun narsalarni yaxshiroq bilish kerak bo'ladi. Masofani saqlab yurish kerak bo'ladi. Mana shu treylerda mana shuncha bo'ladi. 53 feet deydi. 53 feet endi o'lchov bo'yicha bizning o'lchovda qancha kelar ekan? Taxminan o'lchaganimda qadam bilan 25 qadamdan sal ko'proq chiqqan edi. Endi uzoq safarlarga chiqasiz. Necha kunlik safarlarga chiqqansiz? Endi yuk mashina haydovchilari uyga juda ham kam kiradi. 2 haftada, 3 haftada bir kirishi mumkin. Uzoq safarim bu Amerikani bir qirg'og'idan ikkinchi qirg'og'igacha 3500 mil o'rtacha masofasi bor. 5000 kilometrchami bu? Bu 5000 kilometrda 1.5 ga hisoblanadi. Demak, shuncha masofani endi men nomlarini aytib o'tirmayman, lekin Terminator haydovchilar deyishadi ularni. Uxlamasdan yura oladigan o'shalar yura olishi mumkin. Lekin 90% desam balki adashmasam kerak, haydovchilar bunaqa katta masofani bosib o'ta olmaydi. Terminator deganlaringiz ham bir haydashda shuni tushunchani bosib haydashda shuncha masofani bosib o'tishi mumkin. Yo'q, agar ularni vaqtida to'xtatib qo'ymasa, endi juda ham katta risk bor narsa hisoblanadi. O'z vaqtida to'xtatib qo'yish kerak, chunki yuragi ishdan chiqadi bunaqa haydovchilarni. Bunaqa katta ishlarda har doim hisobga olish kerak. Haydovchilarni qisqa muddatda ishlatib, undan katta pul topganidan ko'ra, uzoq vaqt mobaynida ishlab, doimiy pul topgani yaxshiroq. Chunki haydovchining sog'lig'i ketib, bir avtohalokatga uchrab qolsa, baribir bu narsa o'sha kompaniyaning zimmasiga tushadi. Kompaniya keyin bu narsa uchun sug'urta deydi bizda, Amerikada insurance bu bilan hisoblashishga to'g'ri keladi. Oshib ketib qoladi sug'urtasi. Kompaniyaga ham do'q tushadi baribir, to'g'ri. Bu ishchi bizda O'zbekistonda bu dalnaboy ishchi deyiladi. Bu narsa O'zbekistonda ham bor. Lekin bu yerda Amerikada aytishyapti, oyiga 10,000 dollar topsa bo'ladi bu ishda deydi. Shu narsa rostmi? Birinchidan 10,000 dollar topdi degani bu hammasi haydovchini o'zi qolmaydi. Uni xarajatlari bor, ya'ni yoqilg'iga, dispetcherga, yuk top berganiga, o'zining to'lovlaridan tashqari qolishi mumkin bo'lgan puli yarimidan kamroq qiymat tashkil qiladi. Asosan Amerikada sezon deydi. O'sha mavsumiy ishda bo'ladi. Ya'ni qishga o'sha noyabrdan keyin boshlanadi. O'sha paytda juda ham katta pul topish ehtimoli bo'ladi. Lekin bu degani 12 oy bunaqa imkoniyat bo'lmaydi. Va haydovchilarning orasida ham masalan ko'proq boshqalardan ko'ra ko'proq pul topadigan, aynan o'zini haydash sifati uchun yoki mahorati uchun ko'proq pul topadiganlar bor. Haydovchilarning ichida ko'p pul topishi mumkin, ya'ni ko'p haydasa ko'p pul topadi, lekin ko'p haydagan oqibatda charchab qolishi, yo'ldan chiqib ketib qolishi, avtohalokat bo'lishi yoki kech qolmaydi deb tezroq yurib qo'yish oqibatda o'sha jazolanish oqibatda kompaniyalar haydovchilardan o'sha qilgan xatolari uchun kompaniya ham jazolaydi. Aytaylik, tezlikni oshirib qo'ygani uchun o'rtacha 1,000 dollar, balki undan ko'proq miqdorda jarima ham qiladi. Bu nafaqat politsiya xodimi tomonidan, balki kompaniya tomonidan ham jazolanadi.
hayot tarzini oladigan bo'lsak, bu oson bo'lmasa kerak, haydovchilik hayot tarzi, chunki yo'ldasiz, ovqatingiz tayini bo'ladimi yoki yeydigan tayini bo'ladimi? Umuman o'sha hayot tarzi qanday bo'ladi? Endi hayot tarzi albatta oson bo'lmaydi. Bizda o'zimizdan tilimiz aytganda it yotish, Mirza Tirish degan gap bor. Ovqatida tayini bo'lmaydi, ish ovqatida. Endi albatta Amerika bo'ylab bugungi kunda juda rivojlanib ketdi. O'sha yuk mashina haydovchilarini o'zimizdan milliy ovqatlarni yetkazib berishi, to'xtagan joyga olib chiqib berishlar rivojlangan. O'zimizning o'zbek ovqatlarimizdan yetkazib berishadi. Shunday bir nuqtalar bor. Bor. Ya'ni katta-katta shaharlarda o'zbek milliy ovqatlarni tayyorlab olib chiqib berishadi buyurtmaga. Mana ichkarida o'sha vaqt kelganda cho'milib olish uchun qulay nima joylari bo'ladi, cho'miladigan joylari. Keyin hojatxonadan foydalanishi, ichimlik olishi. Asosan bu ishni erkak kishilar qilyapti ekan. Lekin eshitishimcha sizning kompaniyangizda 5 ta ayol ham haydovchilik qiladi. Shunaqa. Trak haydar ekan. O'zi Amerikada ayol kishilar ham o'sha har xil ishlarda ishlashadi, og'ir ishlarda ham ishlashadi. Ular teng huquqli imkoniyati bor davlat hisoblangani uchun shu jumladan trak ya'ni yuk mashina sohasida ham. O'zimizning kompaniyada ham 5 tadan ko'proq endi ba'zilar dam olishga ketishgan ayol kishi haydovchilar bor, har xil millatdan, o'zimizning millatdan. Endi ayol kishilarga nisbatan sal qiyin holatlar bo'ladi. Jahongir aka, siz o'zi green karta yutib kelgansiz Amerikaga. Men green karta yutib chiqqan, green karta bilan kelganman. O'zbekistonda nima ish qilgansiz? Endi bu masala juda ham tarixi uzoq. O'zbekistonda mutaxassisligingiz nima bo'lgan? Men oliy ma'lumotli yuristman o'zim. Lekin bu haqida ko'p ham gaplashib olmasdim. O'tmishda shuning uchun ham savollarga javob berishga ko'p ham lekin mutaxassisligingiz yuristdan? Oliy ma'lumotli yuristman. Hozircha men Ha, bu mashina chaldi deb o'ylabman. Yo'q, bu chaldi. Jamiyatni ko'radigan bo'lsangiz, mana tashqariga chiqadigan bo'lsangiz, Amerika immigrantlardan, kelgindilardan, muhojirlardan tashkil topgan qurilgan davlat. Ya'ni Amerika deganda tashqi dunyo. Musulmonlar yoki o'zbekistonliklar boshqacha bir tushunchalarga ega. Nimaga? Chunki ular Amerikani televizorlardan ko'rgan yoki o'sha o'ziga o'xshagan odamlarni gapidan eshitgan xolos. Kelib yashagan odam, mana siz o'zingiz ibrat aka, Amerikaga kelyapsiz. Nima ko'ryapsiz siz bu yerda? Erkinlik birinchi ko'zga tashlanadigan. To'g'ri, siz anu rasmga tataganingizda yerda dumalab yotibdi erkinlik. Lekin erkinlikni ko'ramiz hammamiz. Ya'ni kenglikni ko'ramiz. Amerika orzusi degan narsa 1 million dollar degani emas. Amerika orzusi degani Amerikaga hech narsasiz kelib turib, o'zini yo'lini topgan, o'zini oilasini qurgan, o'zini biznesiga ega bo'lgan, ya'ni to'liq o'zini orzulariga erishgan odam Amerika orzusiga erishdi deyiladi. Va o'sha kelgindilik haqida gapiradigan bo'lsangiz, mana siz yashayotgan shaharning nomi Cuyahoga Falls. Cuyahoga bu hindulardan qolgan nom. Ya'ni bu yerda oldin o'sha Native Americans deyiladi. Bu yerni tub aholisi bo'lgan hindular yashagan. Hindu qabilalar. Ya'ni ular tub aholi bo'lgan. Va undan keyin kelgan irlandlar, o'sha siz aytgan fransuzlar, gollandlar, inglizlar va boshqa millatlar aslida hammasi kelgindi bunda olib qaragan. Albatta kelgindi bo'lgan hammasi. Men hayotimda qo'rqqan narsalarga intilaman. O'sha qo'rquvni yengishga harakat qilaman. Armiyaga o'tish niyati yo'q. Ishchilar ishini yo'qotganligi sababli ozgina ishlar bo'ldi, har xil ular kelishmovchiliklar. Kesishdi, simlani. Kontrakt urush boshlanib ketdi. 2010-yilda Qirg'izistondagi ota-enam ishdan ketdi. Ishdan haydashdi deb bo'shatdi. Sun'iy idrokni, kelajagini qanday ko'rasiz? Sabab dunyoni egallaydimi bu narsa? Menimcha egallaydi.
En katta yo'qotgan pulingiz qancha bo'lgan? 300-400 mingdan ko'p. 300-400 ming dollar. Kokosovi mana. Ko'rdingizmi daraxtlardan? Matraskami? Bu matraska. Biznesni garajingizdan boshlaganmiz. Garajimizdan boshlaganmiz.